assalomu alaykum qadrli o'quvchilar tili boyning o'zi boy deydi dono xalqimiz shunday ekan 6 sinflarda ona tili darslarini o'rganishda davom etamiz qadrli bolajonlar darsimizning mavzusi sonlarning tuzilishi jihatidan turlari darsning maqsadi son so'z turkimi haqidagi bilimlarimizni yodga olib ularning turlari haqida bilib olamiz matndagi sonlarning turlarini aniqlaymiz sonning turlarini nutqda va matn tuzishda qo'llashni o'rganamiz yodga oling sonning ma'no turlari ma'no turi tarifi qo'shimchalari haqida ma'lumot olamiz sanoq son narsa buyumning bir turdagi umumiy sonini miqdorini bildiradi qo'shimchasi yo'q dona son narsa buyumlarning donalab sanaladigan miqdorini bildiradi qo'shimchasi ta chamason narsa buyumlarning miqdorini aniq ko'rsatmay taxminlab chamalab ko'rsatadi qo'shimchalari tacha lab lar larcha jamlovchi son narsa buyumning miqdorini jamlab to'dalab ko'rsatadi qo'shimchasi ov ala ovlon ovlan, ovlan. taqsim son narsa buyumlarning taqsimlanish miqdorini bildiradi qo'shimchasi tadan tartib son narsa buyumning sanoqdagi tartibini bildiradi qo'shimchasi inchi nichi sonning ma'no turlari demak sonni ma'no turi qo'shimchasi savoli hamda ularga misollar keltiramiz sanoq son qo'shimchasi yo'q savoli qancha nechta necha misollar 5, 7, 9, 17, 50, 61. dona son qo'shimchasi ta nechta savoliga javob bo'ladi o'nta yettita uchta va hokazo sonlar misol bo'la oladi chama son tacha lab lar larcha qo'shimchasi mavjud nechtacha savoliga javob bo'ladi o'ntacha yuzlab minglar minglarcha sonlari misol bo'la oladi jamlovchi son ov ala ovlon ovlan qo'shimchalari bor necha so'rog'iga javob bo'ladi jamlovchi songa misol 5 ov, 4 tala, 7 yettiovlon va hokazo taqsim son adan qo'shimchasi nechtadan savoliga javob bo'ladi 5 tadan, 3 tadan misollar bo'la oladi tartib son incha necha qo'shimchasi bor nechanchi savoliga javob bo'ladi misollar 4-chi, 6 oltinchi va hokazo qadrli o'quvchilar berilgan sonlarni o'qing yozilishiga ahamiyat bering birinchi ustunga diqqat qiling 3 5 9 yetti o'n yuz ming ikkinchi ustunga diqqat qiling o'n bir o'ttiz besh oltmish bir yetmish besh bir yuz yetti bir ming uch yuz o'n ikki ming bir uchinchi ustunga diqqat qiling ikki uch yetti sakkiz qirq ellik besh olti to'qqiz o'n oltmish yetmish 10, 20. 4 ustunga diqqat qiling 1, 1. 2, 2. 3, 3, 3. 4, 4. 6, 6. 7, 7. 9, 9. qadrli o'quvchilar 4 ustundagi sonlar bir biridan qanday farq qilayotganini ayting sonning tuzilish jihatdan turlari sonlar tuzilish jihatdan quyidagi turlarga bo'linadi sodda sonlar qo'shma sonlar juft sonlar hamda takroriy sonlarga bo'lamiz sodda sonlar bir o'zakdan iborat bo'ladi 1 2 3 4 sodda sonlar boshqa xil sonlarni hosil qilish uchun asos bo'ladi masalan bir ikki uch to'rt besh olti yetti sakkiz to'qqiz o'n yigirma o'ttiz qirq ellik yuz ming million qo'shma sonlar 2 va undan ortiq o'zakdan iborat bo'lib bir miqdor tushunchasini ifodalagan sonlar qo'shma sonlardir masalan 11 25 2001 1035 ikki ming juft sonlar ikki sonni juftlashidan juft cüft sonlar tuziladi juft sonlarda oldin kichik sonlar keyin katta sonlar keladi masalan 4 5 5 6 30 40 15 16 takroriy sonlar bunday sonlar bir sonning takrorlanishidan hosil bo'ladi masalan 5 5 ta, ta, 2, 2, 10 ta, 10 ta. juft va takroriy sonlar chiziqcha bilan yoziladi o'qing sodda qo'shma juft va takroriy sonlarni alohida ko'chiring yozilishiga diqqat qiling bir ikki uch to'rt o'n o'n besh sakkiz to'qqiz to'qqiz butun yuzdan besh topingchi bu qanday sonlar fel o'z yelkasida olti yuz kilogram yukni ko'tarib yura oladi u soatiga o'n besh yigirma kilometr yugura oladi men parvarish qilgan qurtlar yigirma besh kun deganda pilla o'radi zvenomiz har bir quti urug'dan bir yuz uch kilogrammdan pilla oldi tansiq ariq boshida ketmonini 2-3 marta zarb bilan urdi bir kishi ariq qazidi, ming kishi suv ichadi 10 ta Unta, 10 tadan bo'lib saf tortgan o'quvchilar shahdam qadam bilan olg'a yurishdi namunaga diqqat qiling bir 2 3 4 bu sonlar sodda sonlar 15 20 2 3 juft son gaplardagi sonlarni tuzilish jihatidan turlarga ajrating venera quyosh atrofini 225 sutkada aylanib chiqadi daraxtni dev pechakdan tozalab 5-6 kundan so'ng uni yana tekshirtirib ko'ring bizning maktabimizda 1250 o'quvchi o'qiydi bir piyolada ikki xil sharbat 7 o'lchab 1 kes xalqimiz 270 yuz yetmish kilometrlik katta farg'ona kanalini qirq besh kunda qazib bitkazdi raqam bilan berilgan quyidagi sonlarni so'zlar bilan ifodalang namunaga diqqat qiling bir ikki o'n bir bir yuz ellik to'rt qadrli o'quvchilar sonlarni so'zlar bilan yozishni davom ettiring qadrli o'quvchilar rasmlarni diqqat bilan tomosha qiling siz bilan o'qiydigan matn nima haqida bo'lishi mumkin deb o'ylayapsiz matnni o'qing mazmuniga ko'ra uning turini aniqlang quyosh sistemasi quyosh sistemasi eng yaxshi o'rganilgan sistemadir quyosh atrofida 9 ta planeta aylanadi bu planetalarning hajmi quyosh hajmining 750 dan ellikdan bir qismini tashkil qiladi quyoshning tortishish kuchi qudratli bo'lganidan u planetalarni o'z ketidan ergashtirib yuradi va ularning harakatini boshqaradi quyoshga eng yaqin planeta merkuriydir u quyoshdan 58 million kilometr uzoqda bo'lib quyosh atrofini 88 sutkada to'liq bir aylanib chiqadi merkuriydan uzoqroqda venera harakat qiladi u bizga ba'zan ertalab ba'zan kechqurun yoriq yulduz bo'lib ko'rinadi venera juda chiroyli bo'lganidan uni zuhro yulduzi deb ham yuritiladi venera quyosh atrofini 225 sutkada to'liq aylanib chiqadi quyoshdan 180 million kilometr uzoqda turadi veneraning hajmi yer hajmiga deyarli teng keladi quyosh sistemasiga yana boshqa kometalar ham kiradi qadrli o'quvchilar matndan sonlarni toping ularni o'zi bog'langan so'z bilan qo'shib yozing demak bu matnimiz tasvir matni ekan matndan foydalanib to'qqizta planeta yetti yuz ellikdan bir qismini ellik sakkiz million kilometr uzoqda sakson sakkiz sutkada ikki yuz yigirma besh sutkada bir yuz sakson million kilometr uzoqda demak bu sonlarimizni o'zi bilan bog'langan so'zlar bilan qo'shib yozdik 394 yuz o'qing raqam bilan yozilgan sonlarni so'zlar bilan yozing sonlarning tuzilishini tushuntiring 1 gektar yerdagi daraxt 1 soatda 200 yuz kishi nafas olishi mumkin bo'lgan kislorod chiqaradi demak ikki yuz kishi qo'shma son dengiz sathidan bir bir ming olti yuz metr balandlikdagi tog'larda yovvoyi mevali daraxtlar yaxshiroq rivojlanib ko'proq hosil beradi demak bir ming ikki yuz bir ming olti yuz metr sonimiz qo'shma son komilani yetti sakkiz yoshida tog'asi toshkentga olib kelgan yetti sakkiz sonimiz esa juft son bir juft qaldirg'och har kuni olti ming to'rt yuztadan har xil hasharot keltirib ular bilan bolalarini oziqlantirsa yana olti yuzga yaqini bilan oziqlanadi demak bu olti ming to'rt yuztadan sonimiz esa ma'no turiga ko'ra taqsim son tuzilishiga ko'ra qo'shma sondir qirq ikkinchi yilning avgusti edi o'shanda demak 42 ikkinchi sonimiz ma'no turiga ko'ra tartib son tuzilishiga ko'ra qo'shma son devorda ikkita surat bor ikkalasi ham sarg'ayib ketgan ikkita soni dona sodda son ikkovining ishi bir maqsadi yagona ikkovining soni jamlovchi son sodda son chinor daraxti min ming ikki yildan ham ko'proq umr ko'radi demak ming ikki min soni juft son butun son kasr son aralash son va ularning yozilishi topshiriqqa diqqat qiling o'qing gaplardagi belgilangan sonlarga savol bering ikki yaproq bir tanda yozda kezar chamanda paxta maydonining to'rtdan uch qismiga chigit yangi usul bilan ekildi ishning 3dan 2 qismi mashinalar bilan bajarildi bir yarim gektar joyga oli navli qovun ekildi sonlar butunni yoki uning qismini ifodalashi jihatidan ikkiga bo'linadi butun son kasr son narsa buyumning miqdorini sanog'ini uning butunligini saqlagan holda ifodalaydigan son бутун сон deyiladi masalan 1, 5, 116, 11, 2001, 602 o'n bir ikki ming bir olti yuz ikki kabi narsa buyum miqdorini bo'laklab qismlab ifodalovchi sonlar kasr sonlardir kasr sonlar bir butunga yetmagan miqdorni bildiradi o'ndan bir yuzdan sakkiz kasr sonlar so'z va raqamlar bilan ifodalanishi mumkin yarim ikkidan bir chorak to'rtdan bir nimchorak sakkizdan bir uchdan ikki demak kasr sonlar ikki xil ko'rinishga ega ikki sonning chiqish kelishigi shakli orqali birikishidan hosil bo'ladi ikkidan bir uchdan ikki to'rtdan bir kasrni ifodalovchi so'z orqali yarim chorak nim chorak butun son bilan kasr son birgalikda qo'llanishidan aralas son hosil bo'ladi bir yarim ikki butun o'ndan besh butun son kasr son va aralash sonlar yozuvda ajratib yoziladi ko'chiring kasr sonlarni topib ostiga chizing yozilishini tushuntiring butun xuroson mavaraunnahr olimlari va shoirlari singari o'ndan to'qqizi forsigo'ylar edi kibrli qoridek odam shaharda yuztadan bitta topiladi nihoyat soat bir yarimlarda kuyov keldi ikki do'st yarim tunga qadar suhbatlashib o'tirdi ular yarim soatcha jim borishdi shu bilan ariqning uchdan ikki qismi bog'landi qadrli bolajonlar ajratib ko'rsatilgan sonlarga diqqat qiling berilgan kasr sonlarni qo'llab rasmlardan foydalanib so'z birikmalari tuzib yozing qirq to'qqizdan besh uchdan bir yetmish to'qqizdan to'qqiz 38 dan 19 25 dan 5 16 dan 4 19 dan 8 28 dan 8 20 dan 8 35 dan 7 45 dan 5 namunaga diqqat qiling foydaning 49 dan 5 qismi olmaning 3 dan 1 bo'lagi ko'chiring kasr sonlarini toping kasr sonlarning hosil bo'lish yo'llari va yozilishini tushuntirib bering matqovul o'zi undirgan hosilning to'rtdan uch qismini boyga berishi kerak edi xalq bilan maslahat qilganimda edi ishning o'ndan to'qqizi ado bo'lgan bo'lardi lekin do'konlarda bu kitoblarning o'ndan biri ham yo'q oqburaning yarmi emas to'rtdan birini qayrib kelganda ham qishlog'imiz ko'l o'zimiz o'rdak bo'lib qolardik aralash sonlar bular ham kasr sonlar bular ular bir birlaridan qanday qilib farqlanar qadrli bolajonlar kasr sonlarni topib ostiga chizishni unutmang jadvalni daftaringizga chizing va unga quyidagi so'zlarni ma'nosiga qarab joylashtiring bitta o'nlab ikkov oltov yigirmalar yuzlarcha minglarcha bir yuz o'nta besh olti bir butun o'ndan besh ikki yarim o'n o'n besh ikkalasi to'rttadan o'n to'qqizta o'nta o'nta beshta beshtadan yigirma yigirma uch uch o'n ikki yarim yuztacha yigirma o'ttiz o'ndan bir jadvalga diqqat qiling dona son bitta chama son o'ntacha jamlovchi son ikkov taqsim son to'rttadan kasr son o'ndan bir qadrli bolajonlar yuqoridagi so'zlardan foydalanib jadvalni a'lo darajada to'ldirasiz degan umiddaman uyga vazifa son yuzasidan berilgan ma'lumotlarni takrorlang yuqoridagi jadvalni maqsadga muvofiq to'ldiring qadrli o'quvchim shuni unutmangki yurt kelajagi vatanimiz taraqqiyoti va xalqimizning ertangi kuni siz aziz farzandlarimizning bugun qanday ta'lim va tarbiya olishingizga bog'liqdir maqsad sari olg'a intiling qadrli o'quvchilar shuning bilan bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi sizlar esa bizni muntazam kuzatishda davom eting xayr salomat bo'ling